Assalomu alaykum barcha barchaga, hurmatli Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Jigarlar, bugun xudo xolasa Andijon viloyati Buloqbosh tumani Raish degan joy bor do'stlar. Kulla Neftrom, undan keyin Raish keladi jigarlar. Xuddi ana shunday xonadonlardan biridamiz. Ko'rib turgan bo'lsangiz, yana jigarlar sizlar bilan Nerjavika xizmatlari haqida. Nerjavika nima o'zi do'stlar? Nima qilish kerak? Puli qancha? Necha kunda bitadi? Kafolati qanaqa do'stlar? Qayerda mahsuloti? Hammasini qo'ldan kelgancha cho'tki qilib jigarlar ma'lumotini beramiz. Ustakamiz bilan birgalikda ko'rib turganingizdek do'stlar, skromniy fason eng hadavoy fasonlardan biri. Hadavoy fason do'stlar, ancha muncha dinozik akalar ham ko'rib turib bo'laveradi, menga mashinasi zo'r ekan, unaqa bachkana gullari ham yo'q deydigan akalarimiz uchun moshnisidan ko'rsatyapman sizlarga. Hozir unday bo'lsa jigarlar, ko'p gapirmayman-da, sizlardan har doimdek aktivlik, bitta-bitta klassda bosib qo'yamiz do'stlar, like-larni bosib, kanalga obuna bo'lib, Telegram, WhatsApp, polni akar tanish bilish, qarindosh urug' hammasiga jo'natib yuborishlarini iltimos qilardim. Bo'lmasa ashab joylashib olinglar, hozir akalar, buni metri qancha, necha pulga bitadi, usta haqqi necha pul akalar, necha kunda ishni bitirib, uylarga tayyor qilib akar tashlab ketadi. Shunisini ham gaplashamiz. Lekin xudo xolasa akar 100% kafolat beramanki, temirdan, profildan qilayotgan ishga nisbatan buni puli ham arzonroq, i plus xizmati va tashqi ko'rinishi. Tashqi ko'rinishida gap ketdi, o'zlar ko'rayotgan bo'lsangiz, haqiqiy chista original Nerjavika Xitoyda mahsuloti. Xullas, shunaqa savollarga hozirgi videomizda do'stlar batafsil ma'lumot olasizlar. Iloji boricha qisqa va londa qilishga harakat qilamiz do'stlar sizlar uchun, lekin cho'tki ma'lumot berishni harakatini qilamiz. Shuning uchun yaxshilab joylashib olinglar. Hop, ustaga nima gap? Charchamayapsizmi o'zingiz? Yo'q, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Xo'p, bo'lsa. Mana shu joyga, mana shu yo'limizga ishimiz bitdi, Nerjavika barimiz. Ko'pchilik katta obyomda bor insonlarga ko'rsataylik deb niyat qildik bu joyimizni. Nihoyatda chiroyli chiqqan, tekis bir xilda holatda. Mana do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, holati. Xo'p, aka bu necha metr hozir? Hozir shu turishi 22 metr. Narigi tomondan ham bor do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, narigi tomondan ham bor i bu tomondan ham. Obshiy agar 22 metr ekan, mana eng skromniy fasonlaridan. Xo'p aka, 22 metr. Bu fasonimiz o'sha yangi obunachilarga tushuntirib o'tamiz yana. Yangi obuna bo'lgan obunachilarga oddiy yevro fasoni. Tepasidagi turbalari 51 diametrdagi turbamiz. 51 diametr. 51. Bunisi 19lik. Mana shu turbani 16ligi ham bor. So'ragan insonlarga bundan ko'ra nisbatan kichikroq diametri. 16lik turba, 16lik turbada teriladigan varianti mana shu yevro fasonimiz. Endi ularda narxida farqi bo'lishi mumkin metrida. Asosan biz metriga hisoblaymiz bitgan ishimizni. Materiali, xizmati, hammasi dastavkasi o'sha aytilgan summalarning ichida bo'ladi. Mana birodarlar ko'rishlari mumkin. Xudo xolasa, Nerjavika bu Xitoydiki aka. Xitoy firmani mahsuloti Nerjavika. Material O'zbekistondan emas, Xitoydan prima O'zbekistonga dastavka qilinadi. Xitoydan prima keladi. O'zini pechatlari ham bor, spesialni o'sha 5 firmani pechat mahsuloti. Ko'rishlar mumkin do'stlar. Aytganimiz, mana shu firmani mahsuloti bir 20 yildan beri defekt chiqmagan hozirgi kungacha. Zanglamasligiga 10 yil kafolati bor mana shu firmani. 10 yil kafolati bor. Zanglamaydi xudo xolasa. Zanglamaydi. O'zi asli Nerjavika zanglamaydi. Endi ko'pchilik temir barerda bitkizgan insonlar biladi-da, temir barer zanglashi, metalni o'zgarishi. Buni ham xuddi shunaqa holatda bo'ladim deb savol tuyuladi. Lekin bu o'sha zanglamaydigan materialimiz. Xudo xolasa birodarlar murojaat qilaverasizlar, zanglamaydigan material. Xo'p, aka bu necha kunda bitirdingiz buni? Buni 2 kunda. 2 kunda? 2 kunda. Do'stlar, endi harakat qilsa bo'ladi 1 kunda bitkizverishga. Chunki u joyga borib turib, ertaroq ish boshlash kerak. Endi uzoq joydan materialni olib, tayyorlab, zagotovka qilib kelguncha ham qanchadir vaqt o'tadi. Shu vaqt yo'qotmaslik uchun ertaroq harakat qilib, kelishilganda, maslahat qilganda ertaroq kelishilsa, u odamni ishi ham ertaroq bitadi, bizga ham haligi kunimiz uzoqmaydi. Keyingi odamlarni ishlari ham borda, endi sezonda hamma qurilish qilaman, uy bitkizaman degan insonlar bor. Aka, vaqtingiz qanaqa deydi, endi ustani sharoitini o'zbekchilikda hamma biladi. To'g'ri. Mana birodarlar, ko'rishlari mumkin 2 kunda. Eng asosiysi nima do'stlar, bilasizlarmi?
Sizlar bozorma bozor har doim aytaman, bozorma bozor material qidirib akalar. Labo zakaz qil. Uyga necha pulga oborasan, manchaga oborasan, metri qancha, unaqa gap-so'z bo'lmaydi. Eng asosiy do'stlar, ustalarni o'zlari keladi. Ustalarni o'zlari materialini olib keladi kerak bo'lsa do'stlar, materialini olib kelib, ish bitgandan keyin xudo xolosa pulini sanab beraverasizlar. Mana ko'rib turganingizdek. Yani ko'pchilik obunachilar hammasi aytadi, so'raydi, bu materialimizni pishiqligi, mustahkamligi qanaqa deydi. O'zimiz chiqib ko'rsatib beramiz. Mana shu svarkalari, mana nihoyatda kuchli svarkalar. Gap-so'z yo'q. Necha kilosiz? 60 kiloman men o'zim. 60 kilo akamizni bemalol ko'tardi do'stlar, demoq. Bolachaqa, yosh katta odam bemalol ko'taradi bu materialimiz. O'zi proshnisi kuchliroq material hisoblanadi. Aka, kelgin yana bitta narsa. Rangi hali zolotistisi bor, keyin yana kumush rangi bor dedingizmi? Qanaqa rangi bor edi yana? Mana shu nerjiva ekani o'zining rangi bor, keyin u fason boshqa fason, dalasina fason. Gullari tilla rangdagisi bor. Uni nerjiva ekan rangdagi guli ham bor. Xo'p. Ularda endi farqi bor fasonda. Narxlarida ham farqi bor. Bular eng arzon yevro fasoni, modasi ham o'chmaydigan libo uyga moslashib chiroyli turadigan fasonlarimizda. Eng hadoy do'stlar, libo uyga yarashaveradigan fasonni mana ko'rayotgan bo'lsizlar. Xudo xolasa jigarlar bu O'zbekistonga endi kirib kelayotgan yangiliklardan hisoblanadi. 3-4 yildan keyin do'stlar, bular ham o'sha hamma bo'lib ketadi. Shuning uchun demoqchi bo'lganim, paka yangilikda sizlar birinchilardan bo'lib qolishinglar mumkin do'stlar. Bunaqa imkoniyatni faqat ustakalarimiz beradi sizlarga. Murojaat qilasizlar, ekranda nomerlari obязательно bor do'stlar. Xo'p, aka, servis xizmat haqida ham bir gapirib qo'ying, ishlab ketgandan keyin, o'rnatgandan keyin. Endi servis xizmatimiz bor. Servis xizmati nima? Qachonlardir mana shu svarkasi kuygan bo'ladi o'zi aslida svarka qilinganda. Xo'p. Buni stiklarni orasida sarig'i chiqishi mumkin ko'tarilib 10 yil mobaynida. O'zi aslida u zang emas. Xo'p. Zanglagan narsalar. Chunki u ugari bu, gazda kuygan ugari keyinchalik ko'tarilishi mumkin. Mana shu ko'tarilib chiqib rangi o'zgargan holatida biz polirovka qilib yana yengil o'sha servis xizmatimizni ko'rsatishimiz mumkin. Bo'laveradi. Murojaat uchun do'stlar ekrandagi nomerlarga telefon qilasizlar. Bu hozir necha metr dediz aka? 22 metr. 22 metr. Necha pulga bitdi bu? 7 millionga bitdi. 7 millionga bitdi. O'sha materiali ichida. Materiali ichida, xizmat ichida. Endi bundan ham katta obyomda, kattaroq joylarda xudo xolasa kelishamiz. Kitkalarni yana kelishib, joyida qilib bitkizib bera olamiz. Xudo xolasa jigarlar bir qator gaplashasizlar. Agarda xudo xolasa 40 metrmi, 100 metrmi akalar, 100 grammetrmi bo'lsa, qancha ishlar katta obyomi katta bo'lsa, shuncha skidkalarini xudo xolasa qilib beramiz deyapti. Mahmudjon kanalidan chiqdim sizlar ham obязательно jigarlar skidkalari bor. Bu yoqdan ko'ngilni to'qqinglar akalar. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. Telefon nomerimiz o'sha 97lik. 993 993 83 77 nomerlarida. Mana shu nomerda WhatsApp, Telegramimiz bor. Postoyanno ishlaydi, aloqadamiz. Xudo xolasa qiziqqan insonlar bemalol aloqaga chiqa oladi, maslahat berib, ishlarini bitkizib bera olamiz. Yesicha kataloglari bor, bundan boshqa mana qanaqasi deydigan bo'lsa, hammasini tashlab berasiz. Qiziqqan insonlarga hamma katalogimizni Telegram orqali tashlab beramiz. O'zlari tanlab, bizga mana shu rasmini qaytarib jo'natsa, biz narxlari, holati haqida to'liq tushuntiramiz. Hurmatli akalar, bemalol murojaat qilasizlar, akalarimiz o'zlari beminnat sizlarga yordam ko'rsatadi. Aytib o'tgandek skidkalari bor. Xohlagan fasoningiz bor, xohlagan shu skromniy fason deylar, xohlaysizlar balasinalik. Profilligi ham bor buni, aka? Buni profilli fasoni ham bor. Profillik fasoni ham bor, yesicha uni ham rasmlarini akalar sizlarga tashlab beradi, kelishilgan holatda qilamiz do'stlar. Albatta kanalga obuna bo'lamiz, layklarni bosamiz do'stlar, xudo xolasa keyingi ishlarimiz ham yana sizlarga ko'rsatamiz har xilidan. Kanaldan yiroqlashmanglar akalar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar, bosinglar glasni.